Bismillahirrahmanirrahim. Yengil ve asan nahu ilmidan bugün ta'kid nunlari bilan tanishib olamiz. Ta'kid nuni nima? Arab tilida nun harfi bor. Mana shuni ta'kidlash ma'nosi bor. Fe'lni oxiriga kelib muzori fe'lini ma'nosini ta'kidlash uchun ishlatilgan nunga ta'kid nuni deyiladi. Ta'kid nuni ikki xil bo'ladi. Sukunli va tashdidli. Sukunli nun ta'kid nuni xafifa, yengil ta'kidlovchi nun deyiladi. Misol uchun yaktubu fe'liga shuni birato'la qo'shib olamiz. Mana yaktubu fe'li qo'shamiz ta'kid nuni sukunliga. Natijada yaktuban bo'lib, ta'kid nunidan oldingisi fathali bo'lish kerak. Bizga kerakli nuqtasi aynan shu joyi, ya'ni fe'lning i'robi ta'kid nuni qo'shilib kelganda fathaga mabni bo'ladi. Ya'ni endi hozir raf holatda turibdi. Chunki fe'lni oldidan nasb qiluvchi, jazm qiluvchi omillardan hech qaysi kelmagan. Agar mabodo kelgan taqdirda ham, misol uchun fe'lni oldiga lamma qo'yib ko'ramiz, anni qo'yib ko'ramiz, lekin fe'lni oxiri o'zgarmasdan qolaveradi. Fe'lni oxiri deganda fe'lni asl harflarini oxirgi harfi e'tiborga olinadi. Mana bu nun emas. Ma'nosi albatta yozadi degani. Albatta yozadi. Ana endi ikkinchisi tashdidli nun. Bu nunni nomi ta'kid nuni saqila, ko'p ta'kidlovchi nun deb ataladi. Ana endi bu nunni fe'lga qo'shib ko'ramiz. Yaktubu fe'li qo'shamiz ta'kid nuni saqila. Natijada yaktubanna hosil bo'ladi. Yana ko'rib turibmiz, nundan oldingi harfning harakati fatha bo'ldi. Bizga kerakli nuqtasi ham aynan mana shu joy. Demak, fe'l muzoriga ta'kid nuni saqila qo'shilgan paytda fathaga mabni bo'ladi. Agar oldidan o'zgartiruvchi omillar kiritib ko'rganimizda ham oxiri o'zgarmasdan qolaveradi. Demak, buni ma'nosi endi tashdid bilan yozdik-ku. Shunga ko'ra albatta, albatta deb ikki marta ta'kidlab yozadi deb aytamiz. Ana. Demak, muzori fe'liga xoh ta'kid nuni xafifa, xoh ta'kid nuni saqila qo'shilsa, muzori fe'li fathaga mabni bo'lib turaveradi. Garchi oldida o'zgartiruvchi omillar kelsa-da. Demak, mabni fe'lni mabni bo'lishiga sabab bo'ladi.
kereyli noktası şu. Ana endi ta'kid nununi vazifasi muzori fe'lini ma'nosini ta'kidlash uchun qo'shiladi dedik. Muzori fe'li fe'llarning onasi hisoblanadi. Sababi jahd fe'li, nafi fe'li, amri hozir, amri g'oyib, nahi fe'llari muzori fe'lidan yasaladi. Shuning uchun biz eng kam bo'lgan buyruq fe'liga ta'kid nununi qo'shib ko'ramiz. Birinchi navbatda ta'kid nunu xafifa ni agar muzori fe'liga qo'shsak muzori emas, endi amrga qo'shamiz. Sababi amr fe'li muzoridan olingan va qisqa bo'lganligi uchun biz amr fe'lini oldik. O'zi muzori fe'lini olsagan bo'lardi, u ko'payib ketib qoladi. Shuning uchun eng qisqasini olib tuslab ko'ramiz. Ana. Demak, oktoban albatta yoz. Sen bir kishi oktobun albatta yozinglar siz ko'p kishilar oktobin albatta yoz sen bir ayol. Qoida ta'kid nuni xafifa mufradlar va jam muzakkarga qo'shiladi. Boshqa sig'alarga emas. Shuni eslab qolamiz. Ana endi ta'kid nunu saqila ni buyruq fe'liga qo'shib ko'ramiz. Uktubanna uktu Bani Uktu Bunna Uktu Binna Uktu Bani Uktub nani Ana endi doskaga qarab turamiz. Ta'kid nuni saqila hamma sig'alarga qo'shiladi. Uktubanna albatta albatta Yoz sen bir kishi. Uktubanni albatta albatta yozing siz ikki kishi. Bu yerda ikkilik alifi kelganligi uchun demak, nunimiz kasrali bo'ladi. Uktubunna albatta albatta yozinglar siz ko'p kishilar. Demak, jam ekanligini biz zammadan bilib olamiz. Uktubinna albatta albatta yoz sen bir ayol. Mana yo ketgan kasra belgi sifatida qolgan. Uktubanni albatta albatta yozing siz ikki ayol. Uktubnanni albatta albatta yozinglar siz ko'p ayollar. Bu yerda demak Uktubna fe'li bor edi. Uktubna bu jam muannas sig'asi. Shunga ta'kid nunini qo'shdik. Endi ta'kid nunini qo'shsak
ikkita nun yonma-yon kelib qoladi. Bu yerda tashdid bilan 3 ta bo'lib qoldi. Shu muannasni nuni bilan tashdidli ta'kid nunini o'rtasini alif bilan ajratib qo'yamiz. O'zi odatda alif ikkilikni bildirib kelayotgan edi. Bu yerdagi alif ikkita nunni o'rtasini ajratish uchun kelgan. Mana shu bilan mavzuyimiz nihoyasiga yetdi. 4-darsimiz tugadi.